assalomu alaykum bizni youtube orqali kuzatib boruvchi aziz obunachilar qadrdonlarim hammanglar sog' omonmisizlar Hammalarga yaxshi kayfiyat tilagan holda biz yana bir obyektimizni video syomkasini boshladik qadrdonlarim laykni gumbullatib bosib qo'yinglar sababi bu safargi videoroligimizda haqida har doimgidek ko'proq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz xudo xohlasa bu ishimiz ham lakka arziydigan bo'ldi ko'rib Juda ham chiroyli chiqdi mana bu mana tashqari shapkamizga piyani shaklida qilganmiz shapkamizni ko'rib juda judayam boshqacha chiqdi mana burchalari ham o'zigacha bir did bilan keltirilgan mana bu tepadagi domiklariga esa parda жалюзи pardamizdan qilganmiz ko'rib turganiglardek mana shu ham uyimizga o'zgacha bir vid berib turibdi do'stlar ho'p qadrdonlarim bu e, ishimizni videosini oldingi va keyingi holatni ham kanalimizga joylaganmiz bemalol kanalimizga o'tib ko'rib olsanglar bo'ladi agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz do'stlar hozir obuna tugmachasini bosib qo'ying va e, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ysangiz bizni qo'ygan videolarimizni birinchilardan bo'lib kuzatib borasizlar do'stlar ho'p qadrdonlar biz sizlar uchun video chiqarishda xudo xohlasa to'xtamaymiz ko'rib turganinglardek judayam chiroyli videolarni siz azizlarga taqdim qilib boramiz do'stlar sizlardan esa bizni qo'llab quvvatlash uchun layke bosib mana shu qo'ygan videolarimizni tanish bilishlarga jo'natish xolos boshqa narsa so'ramaymiz do'stlar ho'p endi tunufoga qaytamiz do'stlar <coughs> mana bu maa tashqari shapkamiz judayam boshqacha chiqdi uyimizga o'tayam bir boshqacha yarashib kori turibdi ko'rib turganigizdek hozir endi shom payti bo'lib qo'lgani uchun videoimiz ozgina xira bo'lib qolishi mumkin do'stlar bu uyimizn ichkari tomonlarini ham ichkarida uzun darvozaxonamiz bor do'stlar o'zinglar hozir ko'rib guvohi bo'lasizlar ichkari shapkalarimiz ham umuman bo'lakcha chiqqan -e hozir mana videoni oxirigacha ko'rsanglar xudo xohlasa o'zinglar ko'rib guvohi bo'lasizlar ho'p mana burchalarimizga e'tibor beringlar do'stlar burchalarimiz o'zigacha bir did bilan keltirilgan mana burchagimiz bilan naligi burchagimiz bir xilda qilib keltirilgan ko'rib juda judayam boshqacha qilgan ustalarimiz tomonidan hasilar bilan qilingan ishlar do'stlar ishimizni sifati xudo xohlasa yuqori darajada deb ayta olamiz baho berish esa siz azizlardan doa ho'p mana bu tomonlarini ham ko'ringlar do'stlar burchaklarimiz butun burchag qo'yilgan piano shaklida qilingan shapkamizga judayam boshqacha turibdi tag tomonni ham pianino qilib chiqarganmiz ko'rib turganinglardek judayam chiroyli chiqqan endi esa mana ichkari tomonga qarab yo'l olamiz qani ketdik do'sa ho'p qadrdonlarim mana darvozaxonamiz boshqacha xudo xohlasa judayam chiroyli mana do'stlar o'zilar ko'rib baho beringlar yaltillab turibdi ishlarimiz judayam <laughs> chiroyli bo'lib yarashdi bu uyimizga bu fasonimiz mana yani, ko'rib turganiglardek chekkalari bortib turgan deла shaklida bo'lgan hovuzli qilib qilingan bu ishlarimiz o'rtasiga esa mana bunaqa rombiyimizdan uch dona tushgan rombiyni o'rtasiga esa yigirma to'rtlik lampochkadan qo'yilgan do'stlar mana o'zizlar ko'rib baho beringlar mana bu pерехожкzga ham shaxmat qilib judayam chiroyli qilib o'ziga yarasha qilib stilный qilib patalok urilgan do'stlar mana o'zinglar ko'ringlar hop qadrdonlar mana ish sifatiga o'zinglar baho beringlar xudo xohlasa ishlarimiz sifatli deb ayta olamiz do'stlar mana baho berish sizlardan xudo xohlasa ishlarimiz yoqsa layk bilan qo'llab quvvatlab turinglar do'stlar Xo'p, mana bu shapkalarimiz ham o'zgacha bir did bilan qilingan xudo juda ham chiroyli chiqqan mana bu burchaklari ham hafsala bilan keltirilgan mana bu mana ichkari ichki burchagimiz ham ko'rib turganinglardek stigi ham hattoki unchalik bilinmaydigan qilib keltirilgan alkafon singari qilib orqasiga versachi karnislar qo'yilgan do'stlar mana o'zingizda ko'rishingiz mumkin versachi karniz ham uyni o'zgacha bir ochgan do'stlar mana o'zinglar ko'rib baho beringlar ikkov burchaklarimiz bir xilda olib ketilgan hech qanaqa разница yo'q do'stlar shu joylarga ham e'tibor berib qo'yinglar xudo xohlasa vijdonan ishlaydi bizni ustalarimiz o'zini bilib o'zini ishini chiroyli qilib uyi egasiga topshiradi mana do'stlar ichki burchaklarimiz judayam chiroyli keltirilgan mana bu tomonda esa ozgina singan joylar bor agar sizning ham uyingizda xuddi shu joy xuddi shunaqa joylar bo'lsa mana o'zinglar ko'rib olinglar qanaqa chiqadi do'stlar qanaqa chiqarish kerak tunikafonda mana qadrdonlar ko'ringlar ikka tomonni burchaklari bir xilda o'rtaga bitta lampochka tushgan mana bu uchka burchagimiz bilan mana bu uchka burchagimiz bir xilda do'stlar ho'p qadrdonlarim mana ishni ko'rib turibsizlar xudo xohlasa narxlarimiz ham unaqa qimmat emas kvadrat metrini bir yuz o'ttiz ming so'mdan qilib beryapmiz hamma yo'g'i ichida reka samarez lesa hattoki mana bu gulli karnizlarimizni ham kvadratga urib beramiz do'stlar hamma narsasi ichida bir yuz o'ttiz ming so'mdan qilib beryapmiz qalinligi e, nol o'ttiz besh tunuka o'lchaganingizda nol o'ttiz yetti chiqadi qadrdonlarim mana darvozaxonani ko'ringlar judayam boshqacha turibdi mana do'stlar o'zinglar ko'rib baho beringlar uyni boshqacha ochgan xudo xohlasa ishlarimiz zo'r Xo'p, qadrli obunachilar tunukafon haqida ozgina ma'lumot berib o'tib ketaman Xo'p, tunukafonni kvadrat metrini 130 yuz ming so'mdan qilib beryapmiz hamma yo'g'i ichida reka samarez lesasigacha ichida xo'p siz faqat bir mahal abed berasiz bo'ldi do'stlar qolgan hamma narsasi o'zimizdan bo'ladi siz u yoqqa reyka olay samaiz olay usta solay tunuki sexga zakaz beray deb yurmaysiz shunchaki qo'ng'iroq qilasiz mana shu ekranlardagi nomerga и zakaz berasiz bo'ldi qolgan ishni işte, esa biz bajaramiz do'stlar xudo xohlasa narxlarimiz unaqa qimmat emas yana narx tushirib beramiz xudo xohlasa kelishuvga qarab bo'ladi <coughs> savdo bilan bo'lgan bu ish barakali bo'ladi do'stlar shuning uchun bir yuz o'ttiz mingdan qimmat ekan deb yurmanglar do'stlar qo'ng'iroq qilinglar bog'laninglar uylarga ko'rsatinglar uylarni boraylik o'lchaylik do'stlar mana shu joyida xudo xohlasa kelishib arzonroq qilib qilib beramiz do'stlar eng asosiysi sifatli materialdan foydalanamiz sifatli rekalardan foydalanamiz va sifatli ustalar tomonidan qilinadi ishlar shu joyiga e'tibor berib qo'yinglar do'stlar ho'p kanalimizni hop kanalimizda yangi do'stlarimiz bo'lsa obuna tugmachasini bosib qo'yinglar sababi xudo xohlasa gapirverib ham charchab ketdim xudo xohlasa bundan boshqa obyektlarimizni ham videolarini tez orada chiqarishga harakat qilamiz shuning uchun obuna bo'lmaganlar tezda obuna bo'lib qo'ysin ishlarimiz yoqsa layk bilan qo'llab quvvatlab turinglar ho'p videoni oxirigacha ko'rganlar uchun kattakon rahmat qadrdonlarim sog' bo'linglar salomat bo'linglar o'zingizlar doim asranglar rahmat hammaga